Siz bugungi bir kunning o'zida Kingsman brendiga tashrif buyurgan 1101-mijoz bo'lganligingiz munosabati bilan sizga 500 million dollarlik vaucherni topshiramiz. Undan tashqari sizga bir yil emas, bir umr bepul kiyinish imkoniyatini beruvchi sertifikatni ham, hozirning o'zida mana shu kostyumlarni hammasini ham, umuman do'kondagi hamma kiyimlarni ham olib borib beramiz. Endi sizni uyingiz Nestvonni o'zida hamma bino sizniki bo'ladi. Bundan tashqari Manchester Cityni har qanday o'yinda VIP zonada bitta o'zingiz emas, 10 ta og'ayningiz bilan bemalol futbol stadiondan ko'rsangiz bo'ladi. Bugun kechqurun ужин da sizni endi kutadi. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front. Sizningcha qaysi ko'rinish ularga yoqadi? Kommentariyada yozib qoldiring. 1, 2, 3. Unutmang, Kingsman bu boshqa daraja. Rostdan ham restoranga.